Assalamu alaikum, hurmatli ustozlar, aziz talabalar va tinglovchilar. Bugungi ma'ruzamiz ta'lim jarayonida veb texnologiyalardan foydalanish mavzusi bilan tanishib chiqamiz. Men Buxoro Davlat Universiteti Axborot texnologiyalari fakulteti Axborot texnologiyalari kafedrasi dotsenti Fizika matematika fanlari nomzodi Saidova Nazokat Sayfullayevaman. Bugungi ma'ruzamizning mavzusi quyidagilardan iborat. Birinchisi Web 1.0, Web 2.0 va Web 3.0 texnologiyasi bilan tanishib chiqamiz. Ikkinchi rejamiz web serverlar, Ajax texnologiyasi bilan tanishamiz hamda bulutli texnologiyalar va ularni ta'lim jarayonida qo'llashning ahamiyatlari haqida tanishamiz. Va hamda uchinchi oxirgi rejamiz esa bu ta'lim jarayonida Google xizmatlaridan foydalanishning ahamiyatlari bilan tanishamiz. Biz mana shu bugungi mavzumuzni boshlashdan oldin quyidagi ma'lumotni berishni muhim deb hisoblayman. Internet bu jamiyatni buzgani yo'q. Internet faqatgina shu buzuq jamiyatning asl yuzi, haqiqiy uning basharasi, haqiqiy yuzini ochib berdi degan xulosani aytib o'tishim mumkin. Demak, bugungi o'tadigan ma'ruzamizning asosiy terminlaridan biri bu 3W, ya'ni World Video Web tushunchasi bo'lib, uni biz qisqacha web deb nomlaymiz. Bu esa tizimning paydo bo'lishi, qisqa muddatda uning keng ommalashishiga sabab bo'ldi. World Video Web bu internetda chop etilgan hamda bir-biriga o'zaro bog'liq gipermatnli, ya'ni gipermurojaatli hujjatlardan tashkil topgan axborot tizimi bo'lib hisoblanadi. Mana bu ekranlaringizda ko'rib turgan demak, Tim Berners-Lee bo'lib, bu kishi mana shu 3W, ya'ni World Video Web web asoschisi bo'lib hisoblanadi va URL HTTP/HTML'ga asos solgan demak, olim bo'lib hisoblanadilar. Keyingisi bu mana shu hozirgi birinchi reja haqida gapiradigan bo'lsak, mana shu webning 3ta versiyasi, ya'ni webning 1.0, webning 2.0 hamda webning 3.0 versiyalari haqida bugun gapiradigan bo'lsak, bu tizimning taraqqiyotini belgilab beruvchi bir tarixiy bosqich bo'lib hisoblanadi. Birinchi biz tanishib chiqamiz endi Web 1.0 bo'yicha. Web 1.0 bu 1990-yillardan 2000-yillardagacha, demak, Web 1.0 texnologiyasi bo'lib, bu yerda demak, asosan foydalanuvchi hamda o'quvchilarni muloqotini ko'rishimiz mumkin. Endi qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, mana shu Web 1.0dan Web 3.0gacha bo'lgan bu internet avlodlariga havola qilish uchun ishlatiladi. Boshqa bir har qanday bir sohada bo'lgani kabi, mana shu internet ham paydo bo'lganidan beri ko'plab o'zgarishlar va texnologik yutuqlarni ko'rib keldi va mana shu World Video Web yoki o'sha internet biz bilganimizdek 1991-yilda ishga tushirilgan va vaqt o'tishi bilan Web 2 hamda Web 3 deb nomlangan yangi versiyalar paydo bo'ldi. O'rtacha internet foydalanuvchisi uchun bu so'zlar va tushunchalar tushunarsiz bo'lib kelgan, sababi mana shu foydalanuvchilarning Web 1.0, Web 2.0 va Web 3.0 o'rtasidagi mana shu versiyalar o'rtasidagi bir haqiqiy farqni bilmasliklari bo'lib hisoblanadi.
Yani şunsa kızak ki biz mana şu bugünkü günde bir birlik ataladigan texnologiya 1991 yıldan 1999 yılgacha mavjud bo'lgan yagona internet deb atalgan. Mutaxassislar uni faqat o'qish davri deb atashadi. Bu davrning o'ziga xos xususiyatlari bu veb-saytdagi o'sha sahifalarga giperhavola, ya'ni gipermurojaat qo'yish edi. Foydalanuvchilar bilan muloqotga kelsak, bunda faqat o'sha mehmonlar kitobi, ramkalar bor edi. Bulardan tashqari esa o'sha oxirgi foydalanuvchi va veb sahifalarini ishlab chiqaruvchilar o'rtasida ma'lumot va muloqotning muntazam va ravon oqimi yo'q edi. Elektron pochta xabarini yuborish uchun HTML'dan foydalanish bu o'sha davrning yana bir muhim xususiyatlaridan biri bo'lib hisoblanadi. Endi mana bu ekranlaringizda ko'rib turganlaringiz bu o'sha Web 1.0 avlod bo'yicha ko'rsatib o'tilgan, ya'ni bu yerda faqatgina internet faqat o'qish uchun mo'ljallanganligini ko'rib turibsizlar. Bu yerda foydalanuvchilarning o'sha o'zaro onlayn muloqoti va yoki aytilishi mumkin fayllar almashinuvini tasavvur qilishmagan, chunki u yerda internet faqatgina o'qish uchun mo'ljallangan edi. Web 1.0 o'tgan asrning 90-chi, ya'ni 1990-2000-chi yillarini qamrab oladi. Alohida bu yerda biz eng muhim, demak, ma'lumotlarni alohida berib o'tdik va ikkinchidan 2000-chi yillarning o'rtalaridan mana shu saytlarni yaratish metodlari va maqsadlari o'zaro, demak, o'zgara boshladi. Uchinchidan yangi bir saytlarning yaratilishi. Mana bilasizlar, brauzer degan tushuncha nima ekanligini bilasizlar, turli xildagi brauzerlarning yaxshilanishi bu Web 1.0 texnologiyasining yangi bosqichini albatta boshlab berdi. Endi bu Web 2.0 avlodiga keladigan bo'lsak, mana ekranlaringizda ko'rib turganimiz bu Tim Berners-Lee bo'lib, bu kishi mana shu Web 2.0 atamasini hamda 2004 yilda amerikalik dasturchi Tim Berners-Lee olib kirdi. U mana shu foydalanuvchilarning web orqali o'zaro muloqotini, demak, mana shu turli xildagi usulini qo'llaydi. Bu Web 2.0 texnologiyasi bu g'oyaning asosiy tamoyili sifatida quyidagi ma'lumotni aytib o'tishimiz mumkin. Bunda internet platforma sifatida deb foydalaniladi. Bunga ko'ra, albatta, 2.0 webning o'sha 2.0 avlodini tarmoqdagi o'zaro munosabatlar, demak, jarayonida qanchalik ko'p odamlar foydalansa, demak, bu tabiiy ko'rinib turibdiki, platforma shunchalik, demak, yaxshilanib boradi va u yerda o'zaro muloqotni ko'rishimiz mumkin. Aynan 1999 yilda Media Live internatsionalida mana shu birinchi bo'lib Web 2.0 konsepsiyasini ishlab chiqdi va taqdim etdi. Tez orada u o'sha sahnaga chiqdi va dunyo, demak, media kabi yangi va yangi saytlar bilan boyitila bordi. Shuningdek, yangi byudjetlar va o'sha video o'qimlarni ko'rish imkoniyatiga ega bo'ldi. Web 2.0 avlodi bu asosan foydalanuvchilar tomonidan o'z tarkiblarini nashr etish uchun ishlatiladigan bir avlod hisoblanadi.
Ve bilginin asosiye hususiyatlarını sana ödedigen bölsel ekranlarınızda görüp durgenlerimizde. Bu birinciden uşa sayıklarının tüyündürüş üçün canavari hidroplu cavkliş. Yani canavar böyle işlerinin görüşümüz mümkün. İkincisinden ise bu bana şu çizmalar ham mozgulu koyuldu bir yerde. Bana ekranlarınızda görüp durgenlerinizde versiyelerden faydalanan holda sayıklarının özara alakasını görüşümüz mümkün bo'ladi. Uchinchidan bu saytlarda jamoalar va guruhlarning tashkil qilinishini nazarda tutilgan va bu yerda ijtimoiy tarmoqlarni aytib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Va to'rtinchidan bu turli xildagi saytlar, serverlar, servislarning o'zaro o'sha bog'lanishdagi integratsiyalar shu, ya'ni bundan misol sifatida portallarni, meshaplarni misol sifatida aytib o'tishimiz mumkin. Va beshinchisi esa bu katta hajmdagi ma'lumotlarning bitta veb sahifaga joylashuvini nazarga olishimiz mumkin bo'ladi. Endi mana shu Web 2.0 asosiy elementlarini sanab o'tadigan bo'lsak, bu birinchisi web xizmatlar, ikkinchisi Ajax, uchinchisi web sindikatsiya, to'rtinchisi meshaplar, beshinchisi bu talab nishonalar, ya'ni o'sha teglar hamda oltinchisi saytlarning ijtimoiylashuvi va oxirgisi dizayn bo'lib hisoblanadi. Ana endi har bitta o'sha xizmatlarni alohida bir aytib o'tadigan bo'lsak, web xizmatlar bu turli ilovalar, ya'ni dasturlar o'rtasida ma'lumotlar almashinuvini ta'minlaydi. Turli xildagi bilamiz saytlardagi elektron to'lovlar, ob-havo ma'lumotlarini yoki mana bilamiz kirib bu ishlatgan bo'lishlaringiz kerak turistik xizmatlarni misol sifatida aytib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Keyingisi bu demak Ajax bu nima degani? Ajax bu veb sahifalarda servisga demak kirish va undan kerakli ma'lumotlarni olish imkoniyatini beradigan texnologiya bo'lib hisoblanadi. Web sindikatsiya esa bu audio va video ma'lumotlarni bir vaqtning o'zida sahifalarda tarqatish imkonini beradi. Ya'ni bir vaqtda, ayni vaqtda va bir vaqtda tarqatish imkonini beradi. Keyingisi bu o'sha kulchilik metkalarga teglar oladigan bo'lsak, bu ma'lum bir o'sha kategoriyaga tegishli bo'lgan kalit so'zlar deb qarashimiz mumkin bo'ladi. Web meshaplar esa bu aralashtirish, o'zi aralashtirish so'zini terminini ma'nosini bilasizlar, bu demak boshqa xizmatlardan ma'lumot manbai sifatida to'liq yoki qisman foydalanadigan xizmat turi bo'lib hisoblanadi. Endi biz o'sha boya rejamizda aytganimizdek, 3-chi avlo, ya'ni Web 3.0 texnologiyasiga keldik. Bu Web 3.0 bu internet texnologiyasining rivojlantirish konsepsiyasi bo'lib hisoblanadi va Nesclep.com bosh direktori Jason Palatans Web 2.0 dasturining davomi sifatida 2007 yilda ishlab chiqqan texnologiya bo'lib hisoblanadi. Uning mohiyati shundan iboratki, Web 2 o'sha faqatgina bo'yi aytganimizdek texnologik platforma bo'lsa, Web 3 esa bu endi mutaxassislar asosida yuqori sifatli internet va xizmatlarni yaratishga imkon beradi. Ya'ni bu yerda avlodlarni birinchi bo'limda qo'shimcha demak ularning yangi bir imkoniyatlari mavjud bo'layotganligini ko'rib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Bu uchinchi avlo web yoki web 3.0 semantik web deb ham ataladi va unda shu odamlar xohlagan barcha mumkin kerakli ma'lumotlarni topsalar bo'ladi va web 3.0 foydalanuvchilarga kontentni o'z xohishlariga ko'ra o'zgartirish huquqini beradi
hamda u mikro formatlar va sun'iy intellektni ochib beradi. Internetda 3D'ni joriy etish yoki o'sha deduktiv fikrlar, boshlantirish, qidiruv va web 3.0 boshqa xususiyatlari bu ancha rivojlangan va foydalanuvchilarga mana shu web 1.0 va web 2.0 avlodidan ko'ra albatta ko'proq ishlarni bajarishga imkon beradi. Yuqoridagi tahlillardan shu narsani tushunib yetishimiz mumkinki, texnologiya doim albatta rivojlanib boradi. Hozirgi kunda Web3 bu faqat bir bosqichli bo'lib, lekin bu yo'lning oxiri albatta emas. Vaqt o'tishi bilan albatta yana keyingi avlodlar kelib qo'shiladi, yangi avlodlar paydo bo'ladi. Vaqt o'tishi bu hamda texnologiyaning rivojlanishi bilan o'sha World Wide Web, ya'ni webda ya internetda yangi texnologiyalar paydo bo'lishi deyarli biz aniq va ravshan deb hisoblanadi. Tez bo'ladi esa biz albatta mana shu odamlarning xohishi hamda istaklari va talablariga javob beradigan internetning yana bir versiyasiga guvoh bo'lishimiz mumkin bo'ladi. Albatta bunga xudo xohlasa mana shu yangi versiyalarni ko'rishni nasib qilsin har birimizga. Va keyingi mana shu aytadigan ma'lumotimiz bu Web3, ya'ni hozirgi eng mashhur oxirgi versiyalardan bu teng huquqli foydalanuvchilarga ma'lum bir o'sha sohaga, ma'lum bir mutaxassislarga, ma'lum bir mutaxassislik sohasidagi mutaxassislarni tanlash va ularni tabaqalashtirish imkonini beradi. Masalan, o'sha Wikipedia ma'lumotlarining o'sha mutaxassislar tomonidan doimo yangilanib borishini mana shunga misol sifatida aytib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Endi Web3 bu ko'pincha semantik web tushunchasi deb ham aytiladi. Va hozirgi kunda yana bir termin, ya'ni internet vishi, ya'ni internet magazin, internet buyumlar, interneti degan tushuncha hozirgi kunda juda ham yoshlarimiz orasida bir tushunarli tushuncha bo'lib hisoblanadi. Hatto bunga ta'rif berish ning hojati yo'q, lekin shuni aytib o'tishimiz kerakki, buyumlar interneti bu o'sha konsepsiyasi, o'sha datchiklar va internet aloqasi bilan, demak, bir jihozlardan bir-biri bilan o'zaro aloqada bo'lgan va masofadan turib kuzatilishi mumkin bo'lgan juda ham ko'plab qurilmalar tarmog'ini tasdiqlashimiz mumkin. Buyumlar interneti bu web ilovalar dunyosini, ya'ni o'sha aqlli buyumlar deymiz, aqlli buyumlar dunyosi bilan o'sha tosterlar, mashinalar va bir qancha buyumlarni bog'lashimiz mumkin bo'ladi. Bu esa mana shu chizmalarimizdan ko'rinib turibdi. Keyingi tushuncha esa bu albatta bulutli texnologiya, ya'ni cloud texnologiya deb aytiladi. Bu cloud texnologiyasi ham hozirgi kunda har bitta tashkilotlarda, ayniqsa oliy ta'lim tizimimizda mana shu texnologiya bilan juda ham ko'p ishlar bajarilib kelmoqda. Bu har bitta ustozlarimiz, professor ustozlarimiz, talabalarimiz, hattoki bizning o'sha o'quvchilarimiz ham mana shu texnologiyada qanday ishlar bajarilishini qaysidir ma'noda bu texnologiya juda ham rivojlanib ketganligi va bu nima ekanligini ancha tushunib ham yetishdi va juda ham amaliy ishlar har kungi topshiriqlarni mana shu texnologiya orqali bajarib kelyapmiz.
İnternet faydalanıcısına bu onlayn hizmet bölüm sıfatlanadı ve onlayn hizmet sıfatı da bana şu kompüterden bağlı bölgen demek resurslarını takdim edilen malumotlarını kayda işleş teknologiyalardan sağlanadı. Bulut sözü bu yerde albatta o'sha barcha texnik tafsilotlarni yaratadigan bir murakkab infratuzilmali metaformasi sifatida ishlatiladi. Bu chizmadan ham albatta bulutli texnologiyalarni ko'rib o'tishimiz mumkin. Endi vaqtimiz juda ham chegaralanganligi bo'lganligi uchun men chizmalarni mana shu video darsimizdan demak biz foydalangan holatda siz mana shu screenshot qilib bemalol o'zingiz tanishib va har birda onlayn ishlab ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bulutli hisoblashning afzalliklarini tezda-tezda aytib o'tadigan bo'lsam, bu birinchidan har qanday qurilmadan shaxsiy hisoblar va ma'lumotlar bilan ishlash qobiliyati. Ikkinchidan ma'lumotni yuzli fleshkalar bor, mana diskka yoki boshqa bir qurilmalarga saqlashning hojati yo'q. Uchinchidan buni bir vaqtning o'zida bir nechta foydalanuvchi hujjatlar va fayllarni tahrirlash mumkin. Keyingi to'rtinchisi bulutli xizmatlari brauzerda ishlaydi. Shuning uchun ham telefoningiz yoki planshetingiz yoki o'sha kompyuteringizda qanday operatsion tizim mavjudligi mumkin emas. Va ma'lumotlar bulutli serverda saqlanadi. Sizning o'sha shaxsiy kompyuteringiz yoki telefoningiz buzilgan taqdirda ham mana shu siz ma'lumotlarni yo'qotmaysiz. Va bu dasturning so'nggi versiyasidan foydalanasiz. Bunda xizmat ko'rsatuvchi provayderlar uning yangilanishini kuzatib boradi. Katta hajmdagi ma'lumotlarni jo'natmasdan masofadan turib ma'lumot almashtirilishi mumkin. Masalan, o'sha hujjatlar yoki o'sha fotosuratlar bilan jetga kirishni ta'minlaydi. Dasturlarni ishlab chiqish va joylashtirish uchun kuchli kompyuter sotib olinishi ham hojat qolmaydi. Yuqorida bu narsani aytib o'tdim va bundan foydalanishning va o'sha afzallikli bo'lib hisoblanadi. Biz dasturlash va boshqa bu o'sha guruhni bo'lishimiz shart emas. Bunda bulutli hisoblash tajribali odamlar uchun ham endigina foydalanuvchilar uchun ham mavjud bo'lib hisoblanadi. Endi bulutli hisoblashning kamchiligi ham mavjud. Bu barqaror internet kerak bo'ladi. Buning uchun bu siz va siz xizmatdan foydalana olmaymiz. Hech qanday mahsulotni maqsad va vazifalariga moslashtirib bo'lmaydi. Provayderlar bulutni ishonchli himoya qilsa-da, har doim hakerlar xavfi mavjud. Va o'z bulutingizda yaratish qimmatga tushadi. Shuning uchun ham agar biz xususiy tadbirkorlar haqida gapiradigan bo'lsak, kichik biznes uchun xususiy yoki hatto ommaviy bulutdan foydalanish foydaliroq bo'lib hisoblanadi. Ko'p xizmatlar bepul mavjud, lekin ular har doim ham shunday bo'laveradi deb ayta olmaymiz. Va bugungi mana shu ma'lumotlarimizdan kerakli ma'lumotlarni oldingiz deb umid qilamiz va oxirgi aytadigan fikrim bir narsani ta'kidlash kerakki, hozirgi kunda internet rivojlanishidan to'xtamaydi va internet texnologiyalarining kelajagi juda qiziq bo'lib hisoblanadi. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Keyingi darslarimizda uchrashguncha xayr, sog' omon bo'linglar.